Sparkni nima qilib RS qilib qo'yishgan ekan. Diskalari bilan avtomat Spark. Rullari ham qilingan ekan, monitorlari ham bor ekan. Yili nechi ekan aka? Kimniki bu? Ye, bobo. Kimning mashinasi bu? Ana, ana soyabon. Soyabonliknikimi? Aka, yili nechi ekan buni? 16. Yurganichi? 250 ming. Shumkalari, eshiklari shumka qilingan ekan. Ha, shunaqa. Kraskasi qayerda? Kraskasi. Kraskasi oldi cho'd etadi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Aka, yaxshimisiz? Nechi pul deyapsiz aka? 7100. 7100. Nomeringiz nechi aka? 93. 93lik 484 484 88 00. 88 00. Yuklari ham bor ekan.